qaro ko'zing, qalam qoshlaring, bunchalar ham go'zalsan ayol. Allohimning erka bandasi, Allohimning quli bo'l ayol. Ummu Kulsum yoki Ruqayya, Fotima yu Zaynablar bo'lgin, iboli bo'l soliha ayol, payg'ambarim ummati ayol. Ota onang erka bolasi, ko'zlarining oqu qorasi, yoshing katta bo'lgan bo'lsa ham, bo'l onangni go'dak bolasi, bo'l otangni gulu lolasi. Alloh bergan halol nikohing, qadrin bilib shukrini qilgin. Robbim o'zi saralab olgan, jufting uchun yor bo'lgin ayol, kelishingga poyandoz solgan. Sof niyatla sarpolar qilgan, kelinim deb duolar qilgan. Qaynonangga kelin bo'l ayol, qaynotangga kelin bo'l ayol. Allohimning senga rahmati, jajjigina shirin ne'mati, ko'z quvonching, diling rohati. Farzandingga ona bo'l ayol, farzandingga ona bo'l ayol. Qur'on ila qalbing poklagin, zikr bilan tiling namlagin. Namoz o'qib jannat yoqlagin. Ilmli bo'l oqila ayol, qadrlisan unutma ayol.